Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlarim, qadrli vatandoshlarim. Sizlar bilan yana o'z video profillarim orqali ko'rishib turibmiz. Sizlarga yangi yozgan she'rlarimdan bir ikkitasini o'qib eshittirmoqchiman. Eshitasizlar degan umiddaman. Sizlarga "Xorazmcha so'zlangiz" degan sarlavhasi shu she'rimni o'qib bermoqchiman. Xorazmni lazgisi, lazgisiga o'ynangiz, menga aka opalar xorazmcha so'zlangiz. Xorazmni lazgisi o'ynatadi odamni, o'ynashini bir ko'ring, aziz siz azizlar otamni. Yoshlardek sho'x-sho'x o'ynar, hovva hovva deb so'ylar. Yangragay sho'x-sho'x kuylar, xorazmcha so'zlangiz. O'zgacha raqslari, boshqacha udumlari, xushchaqchaq odamlari, xorazmcha so'zlangiz. Og'a og'a deyishar, papag'imiz kiy deydi, mehmonga choy quy deydi, xorazmcha so'zlangiz. Mo'min Umurzoq, 2025 yil 4-oy 17-число da yozildi bu she'r. Endi sizlarga bir ilhom kelib, "Bolam" deb yozgan she'rimni sizlarga o'qib eshittirmoqchiman. O'lsam yig'lab kuning o'tadi, bolam, tanangda yarang ham bitadi, bolam, so'roq savol bizni kutadi, bolam, qilgan duolarim yetadi, bolam, tirikman, duoyim olib qol, bolam, orqamdan qilmagin sen so'ngra alam, keksaysam o'zimni sen tashlab qo'yma, meni juda qattiq suymasang suyma, otam deb mayliga kuymasang kuyma, faqat bolam bizni xor etib qo'yma, tiriklikda yetgin qadrimizga sen, o'lsak ozmoz surib tanamizga en, o'lsak bo'lurmiz biz hamma birla teng, tiriklikda bizga, bolam, qilgin ko'ngling keng, injiq bo'lib qolsam ko'tar sen, bolam, dardu hasratlarga to'lmasin olam, birgina o'tinchim senga-da, bolam, keksayganda yolg'iz tashlab qo'ymagin, keksaysak gar yolg'iz tashlab qo'ymagin, bolam, gaplarimni sen malol olma, yaxshiga yaqin bo'l, ortidan qolma, bizlar bor davlating buttur hamisha, farzandga sen farzandingga sen ham bo'lginda pesha, yomondan nari bo'l, qilgin andisha, mo'min otangni senga so'zlari o'sha. Mo'min Umurzoq, 2025 yil 4-oy 20-число da yozildi bu she'r. Endi sizlar bilan xayrlashaman. Sog'u salomat bo'linglar, hamisha xonadoningizda tinchlik, totuvlik, fayz baraka sizlarni tark etmasin, quvonch shodliklarga to'lsin xonadonlaringiz hamisha. Yana qayta video profillarim orqali ko'rishguncha xayr, aziz do'stlarim, aziz insonlar, meni bilgan, bilmagan vatandoshlarim, sizlar bilan sog'u salomat yaxshi kunlarda yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.